31-savol. 1505 ta alyuminiy atomining massasini aniqlang deb beryapti. Demak, alyuminiyning massasi 27 gram bo'ladi. Xo'p, 6,02 10 darajasida 23 tasining massasi. Lekin bizada 1505 ta so'rayapti. Demak, tana tagiga ta tushishi kerak. Shuni yozib olaman. 1505 ta bo'lgan vaqtda alyuminiyning haqiqiy absolyut massasi necha gram deb topamiz. Demak, bunda kelib chiqadi bizada 6,75 10 darajasida -20 gram. To'g'ri javob A varianti. Xo'p, demak bu birinchi usul. Ikkinchi usul. Formula bo'yicha ishlaymiz, ya'ni absolyut massani topish uchun alyuminiyniki. Buning uchun demak 1505 ta bo'lyapti. 1505 ni ko'paytiraman. Demak, alyuminiy nisbiy atom massasiga ko'paytiramiz. Massa atom birligi 1,66 10 darajasi -24 ga. Shunda ham 6,75 10 darajasi -20 gram kelib chiqadi. Endi formulamiz bunda. Atomlar soni, ya'ni atomlar sonini x deb qabul qilaman. Ko'paygan massasi, nisbiy atom massasi ko'paygan massa atom birligi. Demak, bu yerda x atomlar soni bo'ladi.